Shum xabar eshitib tig'landi dilim, kalimaga kelolmay qoldi-ku tilim, boshim uzra quyundek qop-qora bulut. Allohim, bu xabar bunchalar xunuk, o'zimga savollar beraman takror. Ni uchun insonlar bunchalar beor, o'zgalar g'amidan bo'lishar shod. Nega qazishadi birovlarga choq, har bir tashvishlarda topgansiz chora, sochingiz rangida qolmasdan qora, tuhmatchilar bo'htoniga chiday olmayin. Jonini qurbon qilgan otama farzand bo'lib ishonchingiz oqlay olmadim, rozi rizolik ham so'ray olmadim, so'nggi bora diydoringiz ko'ra olmadim. Armonlarga tashlab ketgan otama, joyingiz jannatda bo'lsin otama. Uyimiz obodligi siz bilan edi, yarim ko'nglim butunligi siz bilan edi. Otam bor-ku deya g'amim yo'q edi, onamni anduhlarga tashlab ketdingiz, aldamchi dunyoda aldab ketdingiz. Farzandlarim chehrasidan izlayman sizni, do'stlaringiz ko'rganimda eslatar sizni, bosgan izingizga zor etdingiz bizni. Sog'inganda qaydan izlaylik sizni, bizga judolikni ravo ko'rdingiz. Ota, nega bizni tashlab ketdingiz, to'ylar qilganimda kim boshchi bo'lar, nabiramga deya kim sovchi bo'lar, belin bog'lab jigarlarim xizmat qilsa ham, otajon o'rningiz endi kim bosar. Ilohim, obod bo'lsin oxiratingiz, nurlarga to'lsin doim yotgan qabringiz, bezovta bo'lmasin hech ham ruhingiz, duoda bo'lishar o'g'il qizingiz. Diydor qiyomatga qoldimi otam, joyingiz jannatda bo'lsin ey otam.